Benim ismim Aminem Osman. Ben Şveysariyada Stockholm'da yaşayman. Ben tuqqanlarım üçün guvalıq vermekçi. Bu akam ismi Erşin Osman. Doğal vakti 1970 yıl 10. ay. Bu akam Ali mektebini, üniversiteni bütügen, Banın şöyenni. Yer başkuruş kasbi. Lekin kalbimde hizmet kılattı, Xalq işler idaresi işlaydı. 4 balası var. Bu akam 2017'nin ahire tutulup gitti, 2018'nin beşi. Bek uzun yıl keskenlikini anladım, lekin qancha ekanligini bilemedim. Tuqqanlı cevap berishga menden ular qo'rqdi Xitoy hukumatidan. Bununki ayolini tutyapti. Anlasam ayolim o'xshash kesibdi. Bu akamninki tutulki sababi meniki o'zimning farzim shu bir balasi plandan sir tug'ilganlik uchun shuning tufaylidan ayol ishkisini kesibdi, tutib. Bu 4 balasi qaraydigan adam yo'q. Çünkü apam keselcan qayırgan 70 yaşlık ayol. Ayolning apası mo lagerda 70 yaşlık ayol ismi Anaxan. Bu balla şu qaranchiqsiz degdek. Mana ayolning ismi Ilmigusun. Bu şu kalbindan tug'ilgan vaqti 1985 yil. Bu qizlar şu oliy maktab o'qimagan endi. Lekin bu singlimning ismi Havaxon Osman. Tug'ilgan vaqti 1985 yili. Bu singlim usta mashinchi, kiyim tikishga shunda usta. 4 balasi edi. Bunun şu uzun keskenlikini anladım, qancha ekanligini bilemedim. Hech gunohsiz tutdi. Yo'ldoshi chet elda bo'lganlik uchunlar. 4 balasiga buningni qaraydigan odam yo'q. Apam 70 yaşlı keselcan ayol, qaynapasımı keselcan operasiya olgan necha pensiyaga chiqqan xotin, boshqa urug' tuqqanlari yo'q, er tarafdan. U bola qaranchiq qiliqliq. Bu inim İbrahim Osman, 90 yıl tug'ilgan. Bu inim shu universitetni bitirgan. Bunu şu Ürümçi'de ticaret kılattı. Ürümçi'den hep gitti şu 2017'nin ahir tutup gitti. Bunun küçük balası vardı. Hamildar ayol keyin to'g'li. Bunun kim hech qanday izdirki yo'q, qanday buni kasdimi, qanday mening hech qanday uchur olmadim. Bu mening achamning o'g'li, ismi Abdurahim, tug'ilgan vaqti 1990-yil. Bu mash Ishkirda shu oliy maktab o'qigan. Bunun 2017 tutulup şu lagerda, bunun hatta akısımı Abdüşkür'de, bu lagerda. Lekin qanday kasdimi, qanday anlamadım. Bunun hech qanday gunohi yo'q, gunohi uyg'ur bo'lganligi uchun bir 5 namoz o'qigan bola edi, shuning uchun tutildi deb bildim endi. Mana meniki shu mening urug' tuqqanlarim, oilamdagilar, mushlardan hozir 2017dan beri mening aloqam yo'q. Bizning urug' tuqqanlardan bir 100 dak odam tutilganligini bildim. Ben keyin tafsili olanın isimlerini, adlarını, resimlerini topshiraman. Bu şu urug' tuqqanlardan keyin hech qaysining gunohi yo'q. Uyg'ur bo'lganlik uchun tutdi Xitoy hukumati. Meniki shu bizning kalbimdan bizning oila shunda cho'ng bir oila edi. Uy taqoqlikka hech kim yo'q, butun urug' tuqqan tutib ketganlikka. Bularning shunda gunohsiz tutdi, hech qaysining hech qanday bir gunohi yo'q. Xitoy hukumati bana cevap verdi, tuqqanlarimning gunohi nima sababdan tutding, nima uchun men aloqa qilolmayman. Sen xalqaraga bularni biz radikal kasbiy tarbiyalab, bir kasbiga to'xtaysa, mening tuqqanlarimning hammasinin kasbi bor, hech qaysining ehtiyoji yo'q. Oliy maktabga ma'lumotlar anavasi. Nima gunohim tuqqanligimga javob ber. Lekin kishilik huquq komitetiga deydiganim mening tuqqanlarimni gunohsiz tutdi. Narisida 4 balları egichiqisiz qoldi. Bularning gunohi nima? Men nima uchun bular aloqalasha olmayman? Chet elga chiqqanim 20 yil bo'ldi. 20 yildan yaqin mening tuqqanlarimning birasi kelib ya berib biz nima uchun ko'risholmaymiz? Butun dunyoda hozirgi shunday qulayliqlab ketgan jahannamda bizning aloqamiz nima uchun yo'q? Menga yordam qo'shingizni so'rayman.